masjidga imom bo'lib, velosipedda ko'chalarni kesib o'tardim. Bir ko'chada bir aka aravachada, nogiron, majruh bir aka o'tirardilar. Aravachani tagiga tosh yoki g'ishtni qo'yib qo'yishib, bir 3 yasharlik qizchaga aravachani dastagini ushatib qo'yishib, "Aravachani ushlab tur, agar ushlamasang, aravacha yurib ketsa, dadangni moshina bosib yuboradi", desa, haligi qizcha qo'yib yubormasdan ushlab turardida. 10-15 tacha o'g'il, qiz bolachalar o'yin o'ynashyapsa, qarab qarab turardiyu, lekin o'yinga borib qo'shilmasdi. Har safar o'tayotib, aka bilan so'rashib, bir shirinlik qizchaga berib, boshini silab o'tardim. Bir kun o'tayotsam, aka vafot etibdilarda. Vafot etibdiyu, haligi qizchani yupatadigan odamni o'zi yo'qda. Shunaqayam yig'layapti, ichidan chiqib yig'layapti, ko'zidan shunaqa yosh oqib yig'layapti, katta odam yig'lagandaqa yig'layapti. 3 yashar bolacha. Yaxshi amma xolalar: "Voy, dadang mehmonga ketyapti, yig'lasang, mehmondan kelmay qo'yadi. Dadang mehmonga ketyapti, tuzalgani ketyapti. Agar yig'lasang, dadang tuzalmay keladi. Yig'lama, qizim". "Xo'p", dedida, yig'lamayapti, lekin ko'zi bo'ysunmayapti, shunaqa yosh oqyapti. Kattalari yig'lasa ham, u yig'lamayapti. Nimaga? "Dadam kelmay qo'yadilar. Qarang, dadam kelmay qo'yadilar, dadam tuzalmay keladilar, kelib qoladilar". Yig'lamasdan ko'zidan yosh oqizib turibdida, yuvilib, kafanlanib, janoza o'qigani olib chiqilsa ham, oldidan olib o'tsa ham, yig'lamayaptida. Namoz o'qilib, ko'chaga olib chiqib ketilsa ham, boshqalari, onasi, ayoli, opa singillari yig'lasa ham, haligi qizcha yig'lamayaptida. Chunki dadam kelmay qo'ymasinlar deb. Bir 3-4 kundan keyin fotihalar tugab, yana o'sha ko'chadan o'tayapsam, haligi qizcha har safar turadigan joyida turibdida, xuddi birov keladigani, uni kutib turgan odamga o'xshab, u tarafga qarab, bu tarafga qarab turibdida. O'tayotib rahmim kelib tushib, haligi bolacha qizchani boshini silab, "Ha, qizim", desam, "Dadam o'lganlari yo'q a", deyapti. Qarang, "Dadam o'lganlari yo'q a". "Nimaga bunaqa deyapsiz?" desam, "O'rtoqlarim 'Dadang o'ldi, san yetim bo'lding, endi sani dadang yo'q' deyishyapti. Agar dadam o'lgan bo'lsalar, uyda aravachani olib ketishardi. Aravacha turibdi, dadam keladilar deb kutib turibman", dedi. Bir yosh kattaroq xola chiqib, "Buni gapiga e'tibor bermang, bu yoshlik qilyapti, tushuntirolmayapmiz. Aravacha ehtiyoj bo'lib, birorta odam kelib qolsa beramiz desak, 'Yo'q, dadam keladilar, dadamniki bu' deb ushattirmayapti ham. Ko'chaga qo'ni qo'shninikiga o'ynagani chiqib ketsa, berib yuboraylik desak ham, qo'ni qo'shniniki ham chiqmasdan".